Onajonim, borlig'im, ko'zlari chiroyligim. Sizni farzandingiz ulg'aydi, sizni suyanchig'im. Bugun yig'lamang, onam, yo'qolmadi bahonam. Ulg'aysam ham yoshlik qilib boshqa uyaltirmayman. Sotgan o'sha do'stlarimga ishongandim, sizni solib xavotirga. Niyatim shu otam bilan sizni hajga jo'natish. Omani ota onam xavotir olmasin, asosiysi boshqa man xato qilmayman. Uyaltirib sizni har bir sotgan do'stlarimga aldanmayman boshqaman. Ona, va'da beraman, duo qiling, yagonam. Umringiz uzoq bo'lsin, hayot lazzatin ko'ring. Bunga sabab man bo'laman, onam, quvonib yuring. Ishongan o'g'liz hayot sinovlari sari olg'a qadam bosib, man oldinga siz uchun hayotim bag'ishlayman. Duo qiling, otam, duo qiling, onam, hali hammasi yaxshi bo'ladi.